olmoslardan keskir edi shamshiringiz, tutun bo'lib to'zib ketdi taqdiringiz. Ming yigitga arzirdingiz har biringiz, ot o'ynatib yurmadingiz bosmachilar. Tuproq to'shak bo'ldi bolish egar boshda, Jaloliddin kabi mudom jahongashda. Umringizni yarmi o'tdi tog' va toshda, ne kunlarni ko'rmadingiz bosmachilar. Qo'rg'oshinga qalqon bo'ldi o't ko'kraklar, kafan bo'ldi qonga botgan oq yaktaklar. So'nggi makon bo'ldi ba'zan chakalaklar, odamday ham o'lmadingiz bosmachilar. Tushunmayin kim qarg'adi, kimlar sotdi, ko'nglingizda alam, ko'zda yoshlar qotdi. Ortingizdan goho bolangiz toshlar otdi, yosh deb ham qolmadingiz bosmachilar. Uyingizda sizni kutdi keldi to'ram, kelinchaklar kokillari taram-taram. Ko'ngilga yor sig'armidi yurtda qaram, jangohlardan jilmadingiz bosmachilar. Kengashsangiz tor dunyolar keng bo'lardi, ergash yoqi bo'lsa shermat yeng bo'lardi. Birlashsangiz kim ham sizga teng bo'lardi, nechun ahil bo'lmadingiz bosmachilar. Bosmachimiz bunday demush qay bema'ni, tutmaydimi bir kun uni beklar qoni. Hamma siz kabi o'z yurtini sevsa qani, behuda qon to'kmadingiz bosmachilar. Siz yo'q bunda ko'tarildi darpardalar, otdan tushdi sariq mo'ylov sarkardalar, Buxoroni to'pga tutgan sharmandalar. Afsus, afsus ko'rmadingiz bosmachilar. Olmoslardan keskir edi shamshiringiz, tutun bo'lib to'zib ketdi taqdiringiz. Ming yigitga arzirdingiz har biringiz, ot o'ynatib yurmadingiz bosmachilar. Xayrullo Hamidov, Bosmachilar she'ri.